Ay, hayırdasın? Azeki. Kamisiz. Bugün beni oğlunuz tepib uyg'otdi. Alo. Ha, yaxshi misan? Xo'p, gaplashamiz. Men senga aytgandim-ku. Uydaligimda telefon qilmagin deb. Xo'p. Ko'rishganda gaplashamiz. Xo'p. Aziz aka. Yo'q. Ayvonda nima qilyapsiz? U uyg'ondingmi? Ha, yaxshi yotdingmi? Tursam yo'q ekansiz. Telefonda gaplashamiz. Bilasanmi, ishxonamdan telefon qilib qolishdi. Kalla saharlabda. Ishxonangizga. Kim bo'ldi ekan? Bilasanmi, qarasam shiringina bo'lib uxlab yotibsan. Uyg'ot kim kelmadi? Ahvolin yaxshimi? Kim bilan gaplashdingiz telefonda? Haligi. Ha. Mana bu, men bilan bitta xonada o'tiradigan Murod bor-ku, bilasan-ku. Xullas shu mijozlar bilan shartnomani tuzmabdi-da. Buning ustiga bugun ishga kelmasmish. Ha, shunga boshda qabronda bir bahona topib qo'yarsan degandi. Shu bilan gaplashayotdim. Shunga kelday saharlabdan telefon qildi. O'zing yaxshimisan? Mayli, lekin o'yingizga g'alati tutyapsiz-da. Qo'l inson olgan. O'zing ham savol beraverib odamni garang qilib yubording. Yuzimni yuvib chiqay, hozir nonushta tayyorlayman. Ha. Aytgancha, bugun ham o'g'lingiz telefonni yo'qotdi. Shuni aytmoqchi. Yes. Xudoga shukr. Demak, futbolchi tug'ar ekansan-da. Ah, o'zimni qovog'ar xotinimdan. Albatta, hozir yarim soat 40 min. Qilib beraman hozir, ozgina kechikdi. Yaxshi. O'zlar yaxshimi, keyin tuzumi? Rahmat. Tashlayapsizmi? Zo'r. Yetti yil bo'ldi dedingizmi? Ha, yetti yil bo'ldi. Shunda sizning 4-chi farzandingizmi? O'tgan safar gaplashganimizda infeksiyaga chalingan degan edingiz. Ha, 4-chi infeksiya bor ekan. Biz bilmaganmiz. Birinchi farzandim 3 oyligida nobud bo'lgan. Ikkinchisi esa 5 oyligida. 3-chi farzandim esa 9 oyligida qornimda qimillamay qolgan. Bir kuni kun bo'yi kutdim. Yuragim sezdimi? Tuni bilan uxlolmasdan qornini silab gaplashib chiqdim. Hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Jim. Ertasiga doktorga borsak, qorningda o'lib qolgan deyishdi. Tug'dirib olishdi. Dumboqqina o'g'il bola edi. Yuz ko'zlari shunday ko'z oldimda qolib ketgan. Endi qo'ying, siz ko'ring. Yig'lamang. Xudo xolisi bu farzandingizni bag'ringizga bosib olasiz. Aytganingiz kelsin, rahmat. 4-chi bo'yimda bo'lganda xo'jayinimning ishlari shaharga ko'chdi. Shunda qaynonamlar ham eringni ketidan qolma. Shaharda og'irish qilmaysan, siqilmaysan.
toza havoda yaxshi yurasan deb birga jo'natib yubordilar. Qaynonangiz ham yaxshi ekanlar. Ha, tilla insonlar, ko'z tegmasin. Erim ham juda ham yaxshi. Shaharga yangi kelganimizda hatto biron bir ish ham qildirmasdan faqat yotqizib qo'ygandilar. Mana endi sekin-sekin uy ro'zg'or ishlariga qarashyapman. Ovqatlarga unayapman. Kiyinyapsizmi? Aha. Lekin ishga shoshyapman. Tezlash. Oh, o'zim aqlli xotinim. Bilasan, u gans taqishni yoqtirmayman. Men taqsam chiroyli turadi. Endi gapimni yaxshilab eshiting. Hech ish qilmasdan o'zingni ehtiyot qilib o'tirgin, xo'p? Bo'ptimi? Xo'p deysanda, yana o'z bilganingdan qolmasdan hamma ishlarni qilib o'zingni urintirasan. Yolg'onmi? Unaq qilmadim-ku. Qachon? Unaq qilmadim-ku. Qachon? Voy, menga qovog'ing osma, qovog'ari. Ayni qara. Uylarni yig'ishtirma. Bo'ptimi? O'zim yakshanba kuni bo'sh paytimda yig'ishtiraman. Sen to'zni o'tirsang bo'ldi. O'zimni mehribon erjonimdan o'rgating. Ha, yana bir gap. Sen jimgina o'tir. Ko'chaga chiq, toza havo ham o'zingga ham futbolchiga foyda. Bo'ladi. Yana erim tozalayotganda ham yo'q to'zib tashlamagin. Bo'ptimi? Hozir ketishingiz bilan muz qaymoq olamanda hamma joyimga oqqizib yeyman. O'zi ulisiz ham oqqizib yeysan-ku. Yechamdi. Shoshyapsiz, ishga ketib qolasiz. Bo'pti. Eng asosiysi ko'chaga chiq. Toza havodan nafas ol. To'yib nafas ol. Bu senga ham futbolchiga foyda bo'ladi. Bo'ladi, sekin. Bo'pti. Mayli, yaxshi bo'ldi. Ha. Ovqat qilma. Abedga ovqat qilma. O'zim ovqat olib kelaman, ko'chadan birga ovqatlanamiz. Bo'ptimi? Aytmasangiz ham qilmayman, bilasiz-ku, yoqdikidiga toqatim yo'q. Bo'pti, yaxshi o'tirgin. O'zingni ehtiyot qilgin. Yaxshi bo'ling. Bo'pti, men kelaman. Tushlikni birga qilamiz. Yaxshi ishlang. Eringiz yaxshi inson ekanlar. Ha, ko'z tegmasin. Omadingizni bersin. Rahmat, qo'shnijon. Men ikkinchi farzandimga homilador bo'lganimda erim qizlar bilan yurib ketgan edilar. Voy o'lmasam. Aslida erkaklar ayollar homilador bo'lganida shunaqa qilishar ekan. A sizda bunaqasi bo'lmaydi. Ilohim aytganingiz kelsin. Hazir aka, nima qilyapsiz? Ha, aka, yaxshimisan? O'tir. Kitob o'qib o'tiribman-da. Nima kitob? Yaxshi asar. Ha. Bekorchilikda o'qib tugatganman. Bo'lmaydi ekan. Xo'sh. Ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Bir o'zim ertalabdan kechgacha kitob o'qish bilan. Telefon qildi. Notanish raqam. E'tibor berma. Kechanda saqlab qo'ygan raqamingizdan bo'ldi-ku. Bu saqlab qo'ygan raqamlarni o'qigim ham kelmaydi. Kim ularni shonadanda? Shu dam olish kuni ham tinch qo'yishmaydi de odamni. Qani o'qib? Ha, sizga ham qo'yaman. Xonim, qorin piyoz po'stog'i bo'lib ketdi-yu, ovqatingiz pishdimi? Voy, tayyor sizib qo'ygandim. Hozir shunga chaqiraman deb kelgandim o'zi. Yuring, birga ovqatlanamizmi? Ha, siz yo'q bo'lmasa. Qani, yuring. Ovqat tayyorlasa kerak. Shirin chiqibdimi? Oh, juda ham. Kichkina o'zim tugdim. Rahmat, xonim. Rahmat. Aziz aka, shu kunlarda vaqt ajratsangiz, hozir ichib chiqsak bo'larmidi? Tinchlikmi? Qalay kimlarni to'r kelib qoldi. Bir ikkita sal keyinroqdan olib berasizmi, dedim. Oh, mana. Ertaga tushlikdan keyin bozorga tushsak bo'ladi. Qanaqa kiyimlar olib berasan deb? Eng chiroylilaridan. Hop, olamiz. Hozir. Alo. Bo'pti.
Kızım, kenoyinga telefon qilib bergin, qo'ng'iroq qilib bergin. Bir gaplashib qo'yay. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ovozini baland qildingmi? Ha, ha, baland qildim. Bilaman-ku sizga. Telefonni quloqingizga tutib gaplashishni yomon ko'rasiz. Sarab deyishadi, o'shaning uchun. Mayli, xo'p. Alo, oyijon? Ha. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz, yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? O'g'lim tinchmi? Ha, Xudoga shukr, rahmat, yaxshi. Nafisaxon qalay, yaxshimi-la? Rahmat, yuribdi. Mana osh damlayapti. Ha, yaxshi, yaxshi. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Og'irgina bo'lmay yuribsizmi? Ko'p o'zingizni urintirmasdan, ko'p ishlamasdan o'zingiz ixtiyor qilyapsizmi kelin? Bir xabar olib qo'yay dedim. Xavotir olmang, oyijon. O'g'lingiz birorta ish ham qildirganlari yo'q mana. Ha, yaxshi, yaxshi. Oyijon, o'zingizlar qachon kelasizlar? Bir o'zim bu yerda biram zerikib ketdim. Ha, endi o'yinga ishonmaymiz-da. O'shaning uchun Nafisani o'zi boradi ishlaringizga qarash uchun. O'zingiz ixtiyor qiling. O'zingizda nima yangiliklar? Vay, qishloq tinch bo'larmidi. Ano, qara qiz dugoningiz turmushga chiqib ketgandi-ku. Ano, Sattor shopirni o'g'liga. Homilador bo'lgan ekan. Sattor shopirni o'g'li o'lgur, 2 kun uyiga kelmadi. Kim bilsa, kundoshi bilan yarashib olgan ekan. Siz bo'lmasa menga nimaga uylandingiz deb janjal qilgan ekan. Xohlasam ustingga yana xotin olaman deb do'p bolasin qilib uribdi. Keyin homilasi tushib qopti. O'shani bilganimdan keyincha yuragimga ta'sir qildi. Shuning uchun sizdan ham xavotir qilib xabar olib qo'yay deb qo'ng'iroq qilyatuvdim aylana. Va xudo sirasin oyijon, o'g'lingiz yaxshilar-ku, bunaqa emaslar-ku. Siz haligi Dilrabo dugonamni aytyapsiz-da? Ha, o'shani aytyapman. Bechora dugonam o'zi kech turmushga chiqqandi. Endi bo'lsa baxtsiz ham bo'libdi-da, oyi. Ha. Bechoraga qiyin bo'pti. Sizlar ham kelsanglar bo'lardi-da, oyijon. Mayli, yaqinda Nafisani jo'nataman. Kelinglar, kutaman sizlarni. Mana qizim telefonini olib qolatdim. Cho'chi. Xo'p, rahmat. Ojon, nima bo'lsa haqida gapirib qo'ya oldingiz. Bilasiz-ku, endi sizga sadlashmoq kerak. Voy. Siz sizga Mohi? Ha, zaka. Rosa hozir qovun yegim keldi-da. Shu paytda-ya? Ha, ha, ko'chani boshiga chiqib kelib qovun olib kelaman, xo'p. A, ishdan qaytishingizda olmabsiz-da? Endi hozir yegim kelib qoldi-da. Sen o'tirib turgin. To'xtang, men ham siz bilan chiqaman. Kuch yurib kelarmidi? Mohi. Sanga mumkin emas, hozir 7-chi oy. Men tez qaytaman, xo'p? Xo'p, tezroq keling, maylimi? Bo'pti, xo'p, kelaman. Yana bir o'zim qoldim. Men senga aytgandim-ku. Uydaligimda telefon qilmagin deb. Kim aytgan ekan aka? Hozir bir daqiqa. Hozir uzr. Alo. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Qizlar bilan yurib ketgan edilar. Voy o'lmasam.
Aslida erkaklar ayollar homilador bo'lganida shunaqa qilishar ekan. A sizda bunaqasi bo'lmaydi. Ahvoling yaxshimi? Yaxshi, biroz ham ertalabdan kechgacha. Telefon qildi. Notanish raqam. Keldingizmi asa aka? Ha. Qovun olmadingizmi? Ha? Qovun olib kelaman deb chiqib ketgandingiz. Qovun qanaqa qovun? Ha, qovun yegim kelyapti dedingiz-ku? Ha, qovunmi? Bilasanmi, borsam qovunni yaxshi yo'q ekan. Keyin qovun yegim ham kelmay qoldi. Xullas, charchadim. Ertaga ertalab ishga borishim kerak. Yaxshi sog'man, yechinib kelaman, dam ola qolaylik, ha? Bo'pti. Mayli. Xo'p. Rashidan ma'lum edi. Azonda ham o'sha bilan gaplashgan. Bo'yagini yozishib o'tirgandi-ku. Endi bo'lsa SMS'lar ham yo'q. Bugungi sana bilan birinchi gaplashgan odam Sardor ishxona turibdi. U ham bo'lsa 8:48 da gaplashilgan. Ertalab gaplashgan raqamini ham o'chirib tashlabdi. Kimnidir topib olgan. Ey xudo.
Endi kızım, bu şaharga kenoyini oldiga borganingdan keyin kenayinga ish pish qildirib yurmagin. Xo'p. Uyda hamma ishlari o'zing sarabjon qarishda qilgin, xo'pmi? Xo'p. Ununtirib qo'ymagin. Xo'p. Undan keyin bu menga o'xshab biror gapni gapirib qo'yib, undan keyin u siqilib yurmasin. Xo'p. Uni ehtiyot qilishimiz kerak. Xo'p, xo'p. Keyinchi, akayni siri bor-u, o'shani gapirib qo'ymagin. Oyi, aytadigan gapni shu, aytmayman sira. Xavotir olmang. Buni aytsang ham keyin siqilib qoladi-da, o'shaning uchun yetmay turib qolma. Xo'p, men ketdim. Yaxshi o'tiring. Yaxshi bo'lgan qizim. Xo'p bo'ladi. Mayli. Sizlar sarosib qo'ying. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tir. Oxi. Ay qarachi. Ha? Kayfiyating yo'qmi? Havoga bo'lsa kerak. Mayli, ahamiyat bermang. Sen o'zing ahamiyat qilasan. Yo'q, sen unaqa qilmagin. Kayfiyatingni hech ham tushirmagin. Bo'ptimi? Kulib-kulib yurgin. Yana bir gap. Yaxshi ovqatlangin. Yana bir o'zimman, ovqat yegim kelmayapti, o'ylamagin. Xo'p, xavotir olmang. Vaqtida ovqatimni yeb. Alo, yaxshi. Bugun kechroq kelaman. Chunki oy oxiri bo'lgani uchun hisobotimiz bor. Sen o'zing zerikmasdan o'tirib turgin, xo'p? Bitta kulchi. Mana boshqa gap. Bo'pti. Kimnidir topib olgan. Tug'ishimga deb yiqqan barcha pulimizni ham olib chiqib ketibdi. Bugun kech kelaman deyishiga qaraganda o'sha bilan ko'rishadi. Sumkada bir tiyin ham qolmabdi-ku. Pulo boraman. Xavotiraman, boraman. Bo'ldi, bo'ldi, kechki payt yoningda boraman. Kechki ovqatni birga qilamiz. Xo'p. Bo'pti, xo'p, xo'p. Sardor? Tabiiyki. Men hozirroq ishlarim chiqib qoldi. Tushlikka chiqmasam ham qimirlama ishlayman-da. Kesik qo'yon rasm chizaman. Boshliq bronsa deb qo'yarsan. Bo'ldi, bo'ldi. Ishlar bemalol olib ketaveradi. Telefonni o'chirib qo'yamanda, yana boshqa telefon qilib qo'yishlari mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Men o'zim hal qilib turaman. Men bilan ishlarni turib olib kelaman. Rahmat, aka. Xo'p, bo'ldi, aka. Xo'p. Voy, assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Qizingizmisiz? O'tiringlar. Salom, salom, salom. Voy, assalom, mana katta qiz bo'lsam-mi? Qanaqasi charchimayapsizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Xudo bo'shkur. Yo, rahmat. Tomosha qilib, maza qilib o'tiribsiz. Ha, havas qilib o'tiribman mana. Xudo xolasa, siz ham o'zingizni yetaylar, chiqasiz. Aytganingiz kelsin. Ha, qancha oy bo'ldi degandingiz? 7 oyga o'tdik mana. 7-chi oy. Xafli bo'ladi. Shunaqa deyishadi. Siz ehtiyot qiling, xo'pmi? Ehtiyot qilyapmiz, opa, xudoga shukr. Bu ayol bechoralarga qiyin deymanda. Ha. Homilador bo'ladi. Homilador bo'lgandan keyin tug'adi, tug'gandan keyin uni katta qiladi. Va o'zimasdi. Erkaklarga mazzada. Ishga boradi, uyga keladi, tayyor ovqat. Voy. Yana buyruq berib qo'yganini ko'rdingiz. Nimasini aytasiz? Biz bechoralar dugonalarimiz bilan gaplashgani hatto vaqt ham topa olmaymiz. Shuni ayting. Yana erkaklarning sho'xi bo'lsa bormi? Voy, ko'ngil qushlik qilishga ham vaqt topishadi ular. Nega opa? Nima, xotinidan bezib ketadimi shunaqa? Mohinur. Bir xillar xotinlari o'zi bezdiradi. Bir xillari xotinlarni o'zlari yo'ldan urishadi erkaklar. Men sizga aytib bergandim-ku, o'sha paytda homilador edim. Taksik o'zim juda yomon o'tgan edi lekin. Voy, o'zimga qaray olmay bir ahvol bo'lib, ozib to'zib ketgandim. Erim bechoraga vaqt qarashga vaqt ham topa olmagan.
Ana o'sha paytdan foydalanib erimni bittasi yo'ldan urgan. Nima qilgansiz o'shanda? Eringizni o'ziniki qilib olganmi? Nima bo'lardi? Qarasam, hali telefonda yozishadi, hali telefonda gaplashadi. Menga e'tibor ham qilmay qo'ygan hatto. Keyin shart orqasidan sekin kuzatishni boshladim. Uni telefonda yozishib, gaplashganini ko'rib, jon qonim chiqib ketdi. Shartda bordim deb qo'lidan telefonini olib, nima qildim deng? Haligi ayolni raqamiga telefon qildim. Qo'shqo'sh ham rostsa gapirdim. Nima bo'ldi? Nima dedi? Eringizni sevaman deydi. Voy sharmanda. Voy. Eringizni o'zimniki qilib olmasam hali qarab turing deydi. Shunaqa jon qonim chiqib ketdi. Erimni telefoni bormi, sim kartasi bormi olib otdim. Hammasini sindirib tashladim. Boplapsiz opa. Haligi raqamlari ham o'chib ketdi shu bahonada. Endi raqamlarini ham eslab qolmagandi. Hozir onamiz raqamlari esimizda turmaydi-yu. Ha. Bu ayollik qatta turadi. Yo'q, shu bilan jimjit ketdi, tinchib ketdi. Tinch bo'lgan rost bo'lsin-da. Mahinor. Lekin opa juda oson qutulibsiz-da. Qarang. Nimasini aytasiz? Boshimdan o'tganini o'zim bilaman. Assalomu alaykum akajon. Alaykum assalom singiljonim. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Senim. Labbi. Kelganing juda ham yaxshi bo'ldi-da. Bugun men ishdan sal kechroq kelaman. Telefonim ham o'chiq bo'ladi. Xo'p. Shu keningni zeriktirmay o'tirgan. Xo'p bo'ladi. Shu kunlarda kayfiyati yo'q. Uyoq bu yoqdan gaplashinglar, chalg'itib, kulishib o'tiringlar. Xo'p bo'ladi. Rahmat senga. Kirorgan kening uyda. Mayli akajon, unda siz yaxshi borib keling. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Nafisa, sizni ham og'riqib qo'ydim-a, charchamadingizmi? Yo'q, kinay. Nega unaqa deysiz? Bilaman-ku sizga hozir yog'lar xili yoqmasligi mumkin. Qo'yib yuring, hammasini o'zim qo'yaman. Yo'q, uyda ertalabdan kechgacha o'tiraveribman. Odam zerikib ketdi. Charchab qolmasangiz bo'ldi. Yaxshi ham keldingiz. Bir o'zim juda ham zerikib ketgandim. Nafisa, ma akaga telefon qilaychi. Balki kelayotgandir. Mayli. Jim o'tirsa, o'tiraveraman. Agar kimdir boshini aylantirayotgan bo'lsa ham qaytarib olishim kerak. O'chirilgan. Telefonlarni o'chirib qo'ydim. Qayerda bo'lishlari mumkin? Besuda qilmasin deganda ishxonalariga qilaman. Alo. Assalomu alaykum. Aziz Shavkatni ola berasizmi, iltimos? Aziz Shavkat tushdan keyin chiqib ketgandi. Hali qaytib kelmadim. Chiqib ketganlar? Ha, qayerga ketganlar bilmaysizmi? Bilmadim. Telefoni ham negadir o'chiq. Biz ham topa olmayapmiz. Mayli, rahmat. Yuzlamachi. Menga parvona bo'ladi o'zicha. Lekin mana ishxonasidagilar ham bilmaydi qayoqqa ketganini. To'g'ri yo'lda bo'lsa aytib ketardi-da. Xiyonatkor. Xudoyim, o'zing asra. Men siqilmasligim kerak. O'zimni qo'lga olishim zarur. Bolam uchun. Bola jonim, sen uchun hammasiga ko'z yumishim lozim. Seni sevaman derdi-ku. Hech qachon xiyonat qilmayman degandi-ya.
Qanday chidayman? Bolasi ham ko'ziga ko'rmaydigan darajada kim boshini aylantirdi ekan-a? Demak, juda ketib olgan bo'lsa kerak. Qo'shilmaydiganidek men o'zim bilan o'zim avora bo'lib o'tiribman. Bundan foydalanib o'sha mengacha eringga tegib olsa-chi? Men onamnikiga yo'q, yo'q, bolamni otasiz o'stirmayman. O'zimni ota mehriga zor o'sganim yetadi. Taslim bo'lmayman. Bolajonim, sen uchun kurashaman. Nahot sen ham ko'rinmaning ko'ziga otangni, jon bolam. Onam o'zi tog'am qurib bergan kichkinagina uyda ukam bilan yashayapti. Ukam ham endi uylanadi. Endigina kelinni olib ro'yxatda yashayman deganida men qaytib borsam yo'q, yo'q. Ey Xudo, o'zing asra. Assalomu alaykum akajon. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Ovqatingizni tayyorlab bering. Yo'q, rahmat. Mani kutib ovqatlamay o'tiribsizlarmi? Yo'q, ovqatlandik. Sizga ovqat tayyorlab bering dedim. Rahmat senga. Men qornim to'q. Sen kirib damini olavergin, bo'ptimi? Xo'p, bola. Men ham charchaganman, dam oling. Yaxshi dam oling. Sen ham yaxshi dam oling. Bo'pti senga. Oxey. Oxey, tinchlikmi? Nima bo'ldi senga, salim? Mayi qara. Azing yo'qmi yo birochim og'riyaptimi? Kim bilan edingiz? Bu nima degani? Axir bugun kun bo'yi ishda bo'laman deb aytgandim-ku senga. Tushdan keyin ishdan chiqib ketgansiz. Hatto ishxonangizdagilar ham bilishmay meni qayerga ketganingiz. Telefoningiz ham o'chiq. Bezovta qilmasin deb o'chirib qo'ygansiz-da. O'zingni qo'ying. Kim bilan ko'rishdingiz aka? Hech kim bilan bo'lma degani? Ko'zingizga polis ham ko'rinmadimi? Oxey. Qo'y yig'lamagin. Shunchalik boshingizni aylantiribdiki. Hatto tug'ishimga deb yiqqan pulimizga javob chiqib ketibsiz aziga. Shu ahvolimda azobiylashim shartmidi? Kim u ayting, kim bilan ko'rishdingiz? Hech kim bilan ko'rishganim yo'q, Oxey. Aldamang! Aldamang! Chiqib keting, ko'zingizga ko'rinmang. Yo'qoling! Oxey! Bolam! Oxey, sen nima bo'ldi, asalim? Oxey! Ay, og'riyapti. Hozir. Hozir men tez yordamga qo'ng'iroq qilaman. Shoshma, shoshma, hozir. Hozir. Kiring, mana. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Kiring, mana. Marhamat. Qala yaxshimisiz? Sog'lig'i yaxshimi? Kiring, eshitamisiz? Doktorman, 4-chi palatadagi bemoringiz Mohinur Ergashevani turmush o'rtog'i bo'laman. Mohinur Ergashev. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Eshitamiz. Bilasizmi? Bundan oldingi 3-ta farzandimiz nobud bo'lgan. Oxirgi 3-chisi 9 oyligida qornidan nobud bo'ldi. Shundan beri xotinimni har narsadan asrab avaylab kelardim. Hozirgi ahvoldan juda hayajondaman. Qo'rqayapman shunga. Menga ro'y rost to'g'risini ayting. Ahvoli qanaqa xotinim? To'g'ri, ismingizmi? Men Azizbek ismim. Azizbek. Mohinur Ergashova, 27 yosh. Bizlarga u kishi tushish, homilador tushish xavfi bilan kelgan ekanlar. Hozir ahvollar ancha yaxshi. Buning hammasi sabab depressiya holati bo'lgan. Muolajani olyaptilar, ahvollari yaxshi. Ko'rishib ketsangiz bo'ladi. Doktor Xolmay, salomat bo'ling. Ancha ruhimni ko'tardingiz. Ancha yaxshi, mana 2 oydanki xudo xolasa ota bo'lasiz. Rahmat. Ha, xudo o'sha kunlarga yetkizsin. Rahmat. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Kir ko'rsam bo'ladimi? Bemalol, bemalol. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p, salomat. Mohi. Yaxshimisan? Oxey. Xafa bo'lmangin. Oxey. Oxey.
Alo. Assalomu alaykum oyi. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Bilmasam oyi. Akam kelishi bilan darrov tez yordamga qo'ng'iroq qildi. Kinayim azgina mazasi yo'q edi shekilli. Men kelganimda ham kayfiyatlari yo'q edi. Xavotir olmang oyi. Akamning kayfiyati yaxshi. Doktor bolani bir narsa desa, bilasiz-ku, siqiladi. Qoqari rashk o'tidi yonyapti dedi akam. Ha men ham Azizjon mendan biror sirni yashiryaptimikan deb o'ylab senga qo'ng'iroq qilyatuvdim. Voy oyijon, aytdim-ku sizga birga boraylik deb. O'zingiz kelmadingiz. Voy. Rashkka balo bormi? Axir bolasini o'ylasa bo'lmaydimi, ha? Mayli, sen ham yaxshiroq bir tansiqroq ovqat qilib oborgin. Akam o'zim oboraman dedilar. Men ovqatni tayyorlab turibman. Mohi, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsan? Qara, men senga shunaqangi vitaminlar olib keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaragin. Oh, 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 mana bu uzumni qara. Ha, yana nima olib keldim, bilasanmi? Mana olma olib keldim. Avora bo'libsiz-da. Nega avora bo'lar ekanman? Hozir bularni yuvamiz, yuvamiz. Bilasanmi, bu vitaminlar senga juda ham foydali. Uzumni qara pishganini. Mana qip-qizil olmalar olib keldim senga. Bularning hammasi foydali. Bo'g'im. Mana shu uzumdan bitta yegin, ol. Maya qara. Men uchun yemasan ham, o'zing uchun yemasan ham, bolamiz uchun yegin, ol. Bolamiz borligi endi esizga tushib qopti-da. Voy voy voy, sani qovoqlaringdan. Shu qovog'ing 2 kundan beri meni boshimda osilib turibdi. Qo'y arazlama, ol ye. Telefoningni ham o'chirib olgansan. Na onanglar, na meni onamlar tusha olmayaptilar. 7-chi oy o'zini ehtiyot qilsin, yaxshi-yaxshi ovqat yeb yursin deyishdi. Bugun kechga onamlar kelar ekanlar. Tuqqunlarcha yonda bo'laman, o'zim qarab turaman dedilar. Kesinlar, kesinlar, hammasini oqqizmay, tomizmay aytib beraman. Aytasan, aytasan. Faqat bitta yegin. Ol jonim. Jonim demang, joningiz boshqa. Qani, og'zingni och, og'zingni och, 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 och. O'zim yeya olaman. Ha, muhabbatingizga narsa yediraverib, tajribangiz oshib qopti-da. Voy voy, arazlaringdan. O'zimni qovog'arim, mana bu olmadan yegin, rosa vitamin bo'ladi. Ol, ol. Rahmat. Thank you.
yaxshi misan? Ey, ahvoling yaxshimi? Uyimizda mehmon bor. Ey. Uyimizda mehmon emas. Mehmonlar bor. Bitta kulib qo'y. Eshitdingmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir. Assalomu alaykum. Voy, Abbos, sen qachon kelding? Bugun keldim, oyma. Abbos, yaxshimisan? Rahmat bor. Oyi, assalomu alaykum. Oyijon, assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi oyijon? Ahvolingiz yaxshimi? Ancha tuzulman, rahmat bo'ldi. Assalomu alaykum oyijon. Qachon keldingiz? Yaxshi keldingizmi? Mana qizingizni olib keldim. Rahmat, rahmat bolam. Ahvoli yaxshi. Do'xtirlar yaxshi deyishdi. Iloho amin. Menga men ishxonadan ertaroq chiqib ketsam, ishonmasdan telefon qilib tekshiribdilar qizingiz. Oyijon, men ishga shoshayapman. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Yana ketasiz. Sog' bo'ling. Xo'p. Omon bo'ling, yaxshi borib keling. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar, oyijon. Sog' bo'lsin, yaxshi boring. Xo'p, ko'rishamiz. Xo'p. Kim o'tirib turibdi? Sog' bo'laman, osh qilaman. Xo'p, mayli, rahmat albas. Qancha vaqtdan beri ko'rganim yo'q. Bolajon. Endi yaxshimisiz oyijon? Chiqatingiz bezovta qilmayaptimi? Rahmat bolajonim, tuzukmi? Men yaxshiman. Mendan xavotir olmagin bolajonim. Endi kelinjon, men sizga bir sirni ochib qo'yayin. Siz o'g'lim Azizdan bekorga shubhalanib yurgansiz. Bekorga rashk qilib yurgansiz. Aslida Aziz oyizlarga qo'ng'iroq qilib hol-ahvol so'rayman desa, mazalari yo'q ekan. Biqinlari necha kundan beri og'riyotgan ekan. Keyin Abbosjonga tezda shaharga yetkizib olib kelgan deganlarida yetkizib olib kelganlar. Lekin keyin sizga bildirmaslikni so'radi. Agarda oyilari kasal bo'lib qolganini bilib qolsa, bolaga zarar yetib qolmasin, mazasi qochib qolmasin deb sizni ayab bularni tekshirtirib, ko'richak bor ekan, kasalxonaga yotqizib, ularni operatsiya qildirgan. O'g'lim uydan pulni olib chiqib ketayotganda operatsiyaga kerak bo'lib qolar degan maqsad top chiqib ketgan. Siz bo'lsa boshqa xayolga borgan edingiz. Ah, xotin ishini sal ko'zi ko'r, quloqi karro bo'lgan yaxshi ekan, aylanib ketay kelinjon. Undan keyin oyizlarni operatsiyalarining tepasida turib, qarab, Abbosjonga ham qarab yurdi. Ana undan keyin mana operatsiyalardan yaxshi chiqib, bu yerga olib kelib siz bilan uchrashdik. Aylanib ketay. O'g'lim sizni ayagan. Shu bilmabman-da oyijon, o'g'lingizning harakatlaridan noto'g'ri tushunibman-da. Lekin shu desangiz, az akam menga qovog'ari deb laqab qo'yib olganlar oyijon. Qovog'ari? Ha. Endi men ham ularga mos biron bir jonzotni nomini topaman-da, laqab qo'yib olmoqchiman.